Hurmatli talabalar, bugün biz kimyo yönelişi talabaları üçün neft ve gaz kimyosu fanından neftni qayıtlaştırış mahsulotları ve onların tasnifi mavzusu boyunca yöneliş verip ötemiz. Malum ki neft mahsulotları juda keng bo'lib, ushbu mavzu doirasida biz fakat neft moyları doğrusunda fikir almashamiz. Ders rejasi quyidagicha tuzilgan. Ushbu mavzu doirasida neft moylari olish uchun qo'llaniladigan xomashyo, neft moylarining vazifalari, tarkibi, xillari to'g'risida, surkov moylar va ularning turlari to'g'risida ma'lumot beriladi. Neft moylarining asosiy ekspluatatsion xossalari, texnologik maqsadlar uchun qo'llaniladigan moylar, moylarni tozalash usullari, moylarni xossalarini yaxshilashda prisadkalarning roli hamda moylar regenerasiyasi to'g'risida fikr yuritiladi. Biz neft moylari deganda ma'lumki, ularning asosiy vazifasi turli mexanizm, stanoklar, dvigatellar, mashinalarning harakat qiluvchi qattiq yuzalari orasidagi ishqalanishini kamaytirishdan, shu tufayli ularning eskirishini oldini olishdan iborat bo'ladi. Moyli surkov mavjud bo'lganda metal yuzalarining quruq ishqalanishi qovushqoq suyuqlik qatlamlarining o'zaro ishqalanishi bilan almashtiriladi. Moy va surkaladigan yuza materiallari molekulalari o'zaro ilashish kuchidan yuqori bo'ladi. Buning natijasida esa metal yuzasida surkov materialining mustahkam qatlami hosil bo'ladi. Bunday qatlamning borligi quruq ishqalanishdan mustasno bo'ladi, ya'ni suyuq surkovning qatlamlar orasidagi ishqalanish koeffitsiyentidan bir necha o'n marta kichik bo'lganligi uchun bu ishqalanish kuchlarini yengishda energetik sarflar moylar ishlatilishi natijasida ancha kamayadi. Neft moylari qo'shimcha aralashmalardan tozalangan suyuq yuqori haroratda qaynaydigan aralashmalardan iborat bo'ladi. Neft moylari olish uchun turli xil xomashyolar mavjud bo'lib, ulardan asosiylaridan biri mazut hisoblanadi. Ushbu slaydda mazutdan neft moyi olish texnologik sxemasi keltirib o'tilgan. Ma'lumki, mazutning o'zi esa neftni atmosferali haydash yordamida olinadi, ya'ni atmosferali haydashning oxirgi mahsuloti mazut hisoblanadi. Mazutni olib vakuumli peregonka qilish yordamida esa turli xil mahsulotlar, jumladan moylar ham olinadi. Neft moylarini ishlatish sohasiga ko'ra quyidagilarga bo'linadi. Demak, surkov moylari, surkov emas moylar va maxsus moylar turlari mavjud. Surkov moylariga esa quyidagilar kiradi. Ya'ni aviatsion moylar, avtotraktor moylari, dizel moylari, transmission moylar, turbinli moylar, silindrli moylar, kompressorli moylar va industrial moylar kiradi. Ularning asosiy bir-biridan farqli tomonlari esa ulardagi mahsulotlarning molekulyar massasida va shu orqali qovushqoqligi va turli xil xossalarini farq qilishi hisobiga, demak, moylar, surkov moylari turli xil holatlarga bo'linadi. Industrial moylarning asosiy guruhlari, ularning markalari, qo'llanish sohalari, ularda qo'llaniladigan ayrim prisadkalarning turlari ushbu slaydda keltirib o'tilgan. Ushbu slaydda esa dizel moylari to'g'risida ma'lumot berilgan. Ma'lumki, dizel moylarining turi, demak, 50 dan ortiq bo'lib, ular bir-biriga nisbatan qo'llanilish sohasi intervallariga nisbatan farq qiladi va ularning markalari ham quyidagi slaydda keltirib o'tilgan. Surkov emas moylar turkumiga esa asosan 3 xil moylar kiradi. Ular elektroizolyatsion moylar,
gidravlik moylar va texnologik maqsadlar uchun qo'llaniladigan moylar kiradi. Ushbu slaydda bu turkum moylarning ayrim namuna markalari keltirib o'tilgan. Ushbu slaydda esa elektroizolyatsion moylarning markalari keltirilgan. Elektroizolyatsion moylar asosan elektrojihozlarning tok tashuvchi qismlarini izolyatsiyasini ta'minlashda qo'llaniladigan moylar hisoblanadi. Mana bu slaydda keltirilgan qurilmalarning rasmlari keltirilgan bo'lib, ushbu qurilmalarda elektroizolyatsion moylar foydalaniladi. Ushbu slaydda neftdan atmosferali distillyatsiya, vakuumli distillyatsiya, deasfaltinlash, erituvchilar yordamida tozalash, deparafinlash orqali motor moylari olinish sxematik tarzda keltirilgan. Bunda asosiy jarayonlardan biri gidrotozalash hisoblanadi. Mineral moylar tozalash usullari bo'yicha bir qancha turlarga bo'linadi. Ular quyidagi holatda keltirib o'tilgan. Ularga tozalanmagan moylar, ishqor bilan tozalangan moylar, kislota va ishqor bilan tozalangan moylar, kislota va kontakt usuli bilan yuvib tozalangan moylar, selektiv usul bilan tozalangan moylar, adsorption usul bilan tozalangan moylar va hamda gidrokreking yo'li bilan tozalangan moylar turlari mavjud. Moylarni foydalanishda turli xil qo'shimchalar qo'shiladi. Ularning asosiy turlaridan biri prisadkalar, ya'ni qondirmalar deyiladi. Ushbu keltirilgan slaydda moylarga qo'shiladigan qondirmalarning funksional vazifasi, ularning turlari va ekspluatatsion samaradorlik holatlari keltirib o'tilgan. Ushbu slaydda misol tariqasida respublikamizda ishlab chiqarilayotgan moylarning bir qancha namunalari keltirilgan bo'lib, bular asosan Farg'ona neftni qayta ishlash zavodida ishlab chiqariladi va hozirgi paytda bular ham respublika miqyosida foydalanyapti, ham bir qancha turlari import qilinadigan mahsulotlar jumlasiga kiradi. Quyidagi holatda, demak, mavzu bo'yicha foydalanilgan adabiyotlar keltirilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.